Magdanli musofirlik, sog'inch va mehr ulashtiruvchi qizlar, syurprizchi qizlar. Magdanli ko'chalarida qoldi izlar. Uzoq yurtlarda yuradi ko'p insonlar. Kimdir 5 yil, kimdir 15 yil bo'ldi. Bolasi ulg'aydi, otasi yo'q edi. Onalar telefonni quchib uxlaydi, otalar esa sog'inch bilan yig'laydi. Yana ozroq ishlab olaylik deydi. Musofir yurak chidab yashayveradi. Bir kuni eshik sekin taqillaydi. Uyga quvonch kirib keladi. Bu dadamdan desa, bola yig'laydi. Syurprizchi qizlar mehr olib keladi. Magdanli syurprizchi qizlar, Yuraklarga quvonch olib kirganlar, musofirdagi ota onalarning sog'inchini yengil qilganlar. Magdanli syurprizchi qizlar, mehr bilan non chiqarganlar. Bir sovg'a emas, bir umr duo bu. Rahmat sizga, syurprizchi qizlar. Bir uyda ona ro'molini yuziga bosdi. O'g'lim meni unutmabdi deb yig'ladi. Bir bola otasining ovozini eshitib, kulib turib ko'z yosh to'kdi. Kimdir gullar olib kirar eshikdan, kimdir video yuborar yurakdan. Oddiy ish emas bu qilayotganlar, sog'ingan qalblarga davo bo'layotganlar. Musofirlik oson emas, Tunlari jim bo'ladi, lekin Magdanlida shunday qizlar borki, mehrni manzilga yetkazadi. Magdanli syurprizchi qizlar, Duo olib xizmat qilayotganlar, musofir yuraklarga umid bo'lgan. Mehr bilan tarix yozayotganlar. Magdanli, seni dunyo eshitsin. Bu qo'shiq yaxshilik uchun yangrasin. Musofirdagi ota onalar nomidan bugun Syurprizchi qizlarga ming rahmat aytilsin.